O'rta Osiyo xalqlarining islom dinini qabul qilgani haqida so'z ketgandi. Qutayba ibn Muslim degan mashhur ismni yodga olib o'tmaslik mutlaqo mumkin emas. Chunki bu odam Sug'diyona, hozirgi Xorazm oblasti tuprog'iga ilk bor qadam qo'ygan islom lashkar boshchisidir. Qutayba ibn Muslim milodiy 710-yilda Xuroson va Movarounnahr, hozirgi O'rta Osiyo chegarasini xatlagan bo'lsa, 715-yilda to Qashqargacha yetib borib, Buyuk Xitoy imperatoriga elchi jo'natishga ulgurgan. Xitoy va arab solnomachilari yozgan tarixga binoan, Qutayba ibn Muslim shaxsiyati g'ayratli, uddaburon lashkarboshi, adolatli, peshvo, xiyonatni sevmagan, o'jar tabiatli va ilm-urfonga, she'riyatga yaqin nozik tabiat inson sifatida gavdalanadi. Ammo Sovet Ittifoqi ta'lim tizimlarining rus, yahud tarchilari uni qonxo'r, zolim, adolatsiz va ilm fan madaniyatning ashaddiy dushmani sifatida ta'riflaganlar. Afsuski, bizning O'rta Osiyolik tarixchilar islom dinini bu yerlarga tarqalishi masalasini yoritishlikda hozirgina aytib o'tganimizdek, rus, yahud materialist tarixchilarning izidan borishib, arablarning dunyoga chiqishiga bosqinchilik, talonchilik yurishlari deb baho berganlar. Ular faqat rus, yahud og'alarining rus tilida yozilgan va Moskvadagi materialist tarixchilarning dialektik materializm ramkasi tahriri ostida bosilib chiqqan kitoblardan yuzlab iqtiboslarni keltirish bilangina dissertatsiyalar yozib, ilm cho'qqilariga ko'tarilib yurishgan. Fikrimizga shubha bilan qaraganlar marhamat. O'sha olimlar o'z ilmiy ishlarida foydalangan tarix kitoblarining ro'yxatiga qarasinlar. Abramson, Bartolt, Vishnevsky, Litvinsky, Zeymel, Rempel, Snesrov, Petrash kabi va hokazo. Rus va yahudiy ism shariflardan boshqani o'qimaydilar. Xo'sh, nima uchun biz musulmon farzandlari o'z tariximizni xudosiz va yahudiy tarixchilardan o'rganishimiz kerak? Ular asli naslidan islom dushmanlari emasmi? Ular bizga tarix haqiqatlarini buzmasdan, o'z xohishlariga mos tarzda qizil tusga bo'yamasdan bermaganiga kim kafolat beradi? Nega tarixchilarimiz yozgan ilmiy ishlarning bibliografiyasi ro'yxatida Tabari, Narshahi, Ibn Kasir, Ibn Xaldun kabi islom tarixchilarining ism-shariflari uchramaydi? Xullas, buzilgan manbalardan suv ichgan tarixchilarimiz o'z ilmiy ishlarida O'rta Osiyo xalqlari qilich tig'i bilan qo'rqitib, islomga majburan kiritilgan deb yozadilar. Ba'zi manbalarda shunday ma'lumotlarga ko'zingiz tushadi. Арабы захватили весь Хорасан, левирижную часть Тахаристана проникли глубь Мавераннахра. Если город сопротивлялся, то агрессоры, взяв его, казнили мужчин, а женщин и детей уводили с собой. Одним из стимулов завоевательных войн арабов в Средней Азии, в том числе и в Сагде, была погоня за рабами. Кутейба ибн Муслим из Хорезма увез 100 тысяч рабов. А согласно договору между ним и сагдийским царем Гуриком, последний выплатил дань 30 тысяч рабов молодых и здоровых мужчин. Agar biz bu tarixchining so'zlarini rost deb ishonsak, Qutayba ibn Muslim birgina Xorazmning o'zidan 130 ming qul yig'ib Arabistonga yuborgan bo'lsa va biz ana shu mantiqni davom ettirsak, undan keyingi o'ziga bo'yinsindirgan Samarqand, Kesh, Farg'ona va Axsidan tortib to Yettisu, Qorabug'ro, Turpon va Qashqar kabi podshohliklardan yana o'rtacha 100 mingdan qul o'lja qilib, ularni Arabistonga yuborgan bo'lsa, Imom Qutayba 1 milliondan oshiq qullarni o'z vataniga jo'natgan bo'ladi. Bu hozirgi davrdagi kichkina bir mamlakat aholisining soniga barobar xalq demakdir. Ajabo, Imom Qutayba shuncha xalqni qayoqqa gumdon qildi ekan? Chunki 1 million aholi 1400 yil mobaynida kamida 25 millionga ko'payadi. Qani hozir Arabistonda shuncha turkiy xalq? Yaqindagina Moskvaning ORT kanalining Vakruk Sveta ko'rsatuvida Braziliyadagi qora tanlilar viloyati haqida hujjatli ko'rsatuv berishdi. Ma'lum bo'lishicha, bu xalqlar o'rta asrlarda Yevropalik qul jalloblar tarafidan Afrikadan 100 minglab o'g'irlab ketilib, sotilgan qullarning avlodlari ekan.
Oradan 5 gina asır ötüp, köpayıp alohida provinsiya, viloyat bo'lishdi. Go'yoki Afrikaning bir qismidek. O'z tillari, madaniyatlari va urf-odatlari bilan yashab kelishyapti ekanlar. Imom Qutayba jo'natgan qurlar kabi yo'qolib gumdon bo'lib ketishmabdi. Agar Qutaybaning arab diyoriga 100 minglab qullar jo'natgani rost bo'lsa, qaysi arab diyorida turk viloyati bor? Hattoki Abbosiylar vaqtida hokimiyatni egallab olgan va asosan turkiy millatlardan tashkil topgan 100 minglagan mamluklardan ham hozirgi kunda birorta viloyat bo'lgidek avlodlar qolmagan. Vaholanki mamluklardan chiqqan Oybek, Tuz, Barakatxon, Beybars va ularning sulolalari ro'parosi 3 asr hokimiyat tepasida bo'lsalar ham, islom olami va musulmonlar orasida nomi hurmat bilan tilga olinib, da'vatchi, olim, shoir va uddaburon lashkar boshi sifatida tanilgan Qutayba ibn Muslim hazratlar haqida boyagi manbaning davomida shunday ma'lumotlar ko'rasiz. Он целеустремленно уничтожил книги писцов, ученых и жрецов храмов огня. Tabiiyki bu so'zlarni o'qigan o'quvchi, Imom Qutayba O'rta Osiyoga kelganda, bu yerda ilm madaniyat gullab, ilmiy kitoblar yozilib, katta-katta olimlar chiqib turgan ekanda, keyin Qutayba kelib hammasini yer bilan yakson qilibdi-da, afsus, deb o'ylashi turgan gap. Ha, o'quvchi ongida xuddi mana shunday tushuncha solish dahriy tarixchilarning vazifasi edi. Darvoqe, haqiqat qanday edi? Rostdan ham islom kelgunga qadar O'rta Osiyo diyorlarida ilm-fan ravnaq topgan, olimlar yetishib chiqqan va odamlar o'z e'tiqod aqidalari bilan baxtiyor edilarmi? Gapni avvalo e'tiqod masalasidan boshlasak. Qutayba ibn Muslim islom lashkarlari bilan Xuroson chegarasiga yetib kelgan vaqtda O'rta Osiyo xalqlari mushriklar edi va shamoniylik aqidasida yashar edilar. Xalqlar asosan Tangri deb atalmish bosh xudoga va unga qo'shib yer, suv, buyurt, humo kabi mayda xudolarga va o'lgan buyuklarning arvohlariga sig'inishar, ilohlikni ular orasiga taqsimlab bergan edilar. Bu esa xuddi qadimgi rimliklarning Yupiterni bosh xudo, Uran, Neptun, Plutonlarni yordamchi xudo sifatida talqin qilishiga va qadimgi yunonlarning Zeusni bosh xudo, Afrodita, Fortuna, Poseidon va boshqalarni mayda xudolar deb tasavvur qilishiga o'xshar edi. Ammo xalq orasidagi ba'zi aql sohiblari bu o'ta sodda aqidadan ko'ngillari to'lmay, boshqa aqida izlashar, atrofdan kelayotgan islom, nasroniylik, buddiylik, mazdakiylik, moniylik kabi aqidalarni o'zlaricha tahlil qilar edilar. Bu masala o'sha vaqtda mashhur bo'lgan turk xoqoni Bilgexonni ham bexavotir qoldirmagan va o'zining vaziri hamda qaynotasi hisoblanmish donishmand Toni Kok bilan ba'zi manbalarda Toni Kok bilan maslahatlashgan edi. O'shanda Toni Kok aytadi: bu din, buddiylik, odamlarni haddan tashqari muloyimlikka va tarki dunyochilik, demakki faqirlikka chaqirar ekan. Demak, turklarning botir jangari tabiatiga loyiq emasdir. Deyil qarshimizga toshdan surlar, sira dağlar çekseler de, yine de göğsümüzle parçalar geçeriz. Agar biz bu dinni qabul qilsak, ko'p sonli Xitoy bosqinchilariga bardosh bera olmay qolamiz. Shunday qilib, Bilgexon boshchiligidagi yurt otalari barcha dinlarni birma-bir taroziga qo'yib, islomiy elchilar va da'vatchilar tomonidan tavsiya qilingan islom dinini tanlab oladilar. Endi ilm ma'rifat haqida. Islom dini kelgan vaqtlarda O'rta Osiyoda qaysi ilm rivojlangan va qaysi olim bor edi? Qutayba olimlarni qirdi deb yozgan dahriy tarixchilar aqalli birgina mazlum olimning nomini zikr qilmaydilar. Ajib, nima uchun masalan nasroniylar tomonidan qirg'in qilingan olimlarning nomlari Bruno, Galiley va hokazo tarix varaqlarida dona-dona yozilib qoladi-yu, islom mustabitlari qirib yuborgan olimlarning nomlari saqlanmaydi? Ha, albatta, chunki musulmonlar hech qachon olimlarni qirg'in qilmaganlar. O'rta Osiyoda ular kelgan vaqtga qadar ilm va olimlar bo'lgani ham shubhali masala. Aksincha Farobi, Ibn Sino, Beruniy, Xorazmiy kabi butun jahonga dong'i ketgan O'rta Osiyolik allomalar islom tarbiyasi soyasida va Qutayba singari islom amirlarining homiyligi ostida yetishib chiqqanlar.
Homiy bo'lmasa na ilm, na fan, na madaniyat rivojlanmasligini bugunning odamlari juda yaxshi biladilar. Yo'q, ateist tarixchilar Qutayba qirib yuborgan bironta shamon olimning nomini zikr qila olmaydilar. Chunki ular tarqatgan ma'lumotlarning 99% sarob ma'lumotlardir. Qutayba ibn Muslim zolim bo'lgan emas. Ha, to'g'ri. U ibodatga loyiq yakka yagona zot. Alloh subhanahu va taologa sig'inish o'rniga allaqanday arvohlarga sig'inadigan nodonlarni yomon ko'rgan. Vaholanki bu hissiyot har bir musulmon uchun farz-u ayn hisoblanadi. Ha, to'g'ri, Qutayba ibn Muslim dushmanga ayovsiz bo'lgan. Aks holda 5 yil oralig'ida Erondan Qashqargacha qadar yerlarni islom tasarrufiga kirgiza olmagan bo'lardi. Balki ba'zi bir mushrik podshohlardan yengilib qolsa, biz hamon chukchalar kabi aroq chaqirib yashashimiz mumkin edi. Qutayba jangohdagi dushmangagina shafqatsiz bo'lgan, ammo tinch aholiga hech qachon adolatsizlik qilmagan. O'sha davr holati haqida tarixchi Usmon Turon mana bunday yozadi. Sharqda Uyg'ur xoni monilik dinini davlat dini darajasiga ko'tarib, boshqa dinlarning huquqini ham tanigan bo'lsa, g'arbda Xazar xonligi yahudiy dinini rasman qabul qilgan edi. Ammo bu diyorlarning O'rta Osiyoning xalqi esa ommaviy ravishda islom va nasor dinlariga kirgan edilar. O'sha vaqtlarda shamonlik tayinichilik dini ham hech bir qarshiliksiz davom etavergan. Biz bu maqola bilan Qutayba ibn Muslimning shaxsiyatini muqaddaslashtirmoqchi emasmiz. Faqat u zotning pok ruhini g'arazgo'y dahriy tarixchilar yozgan uydirma va bo'xtonlardan himoya qilib, tarixiy haqiqatlarni bir oz bo'lsa-da qaror topishiga hissa qo'shmoqchimiz xolos. Osiyo xalqlarida sen menga do'stingni kimligini aytsang, men senga o'zingni kimligini aytib beraman degan hikmatli so'z bor. Biz ham hozir Qutayba ibn Muslim shaxsiyati bilan yanada yaqinroq tanishish uchun u kishining ikki do'sti haqida ba'zi bir ma'lumotlarni keltirmoqchimiz. Birinchi do'sti o'sha davrdagi musulmonlarning amiri, xalifa Abdul Malik Marvondir. Chunki u o'zining do'sti va yaxshi tanigani yaqin odami sifatida Imom Qutaybani Xuroson viloyatiga noib qilib tayinlagan edi. Abdul Malik Marvon haqida biz Muhammad Farid Vujdoiyning 20-asr ensiklopediyasi nomli kitobida quyidagi ma'lumotlarni o'qiymiz. Abdul Malik ibn Marvon Umaviy xalifalaridan biri. To'liq nomi Abdulloh ibn Marvon, ibn Hakam, ibn Os, ibn Umayya, ibn Abdushams, ibn Abdumanof al-Umaviydir. Abdul Malik taqvodor obid bo'lgan. Ibn Sa'dning xabar berishicha u avval Madinai Munavvaraga amir qilib tayinlangan. O'shanda u 16 yoshlik yigitcha edi. U Usmon ibn Affon, Abu Hurayra, Abu Sa'id, Ummu Salama va Muoviya kabi ulug' odamlarning nasihatlarini eshitgan. Unga qadar musulmonlar orasida Abdul Malik degan nom bo'lmagan. Abu Zanot aytadi. Madinada 4 faqih bor edi. Ular Sa'id ibn Musayyab, Abdul Malik ibn Marvon, Urva ibn Zubayr va Kabisa ibn Zu'ayblardir. Ibn Umar aytadi. Barcha odamlar bola bo'lib tug'ilgandir, faqatgina ibn Marvon ota bo'lib tug'ilgandir. U xalifalik taxtiga o'tirganda zolimligi bilan mashhur xatjochga mana bunday xat yozgan edi. Menga yetgan xabarlarga qaraganda sen juda ko'p qon to'kar va mulkni ko'p isrof qilar ekansan. Men bu qabih ishlaringa toqat qila olmayman. Abdul Malik ibn Marvon davrida shaxsan uning buyrug'i bilan arab yozuvi chegirilgan. Tangalar muomalaga chiqarilgan. Ilmiy meroslar boshqa tillardan arabchaga tarjima qila boshlagan. U odamlarni Qur'on, sunnat hukmlarini mahkam ushlashga, adolatli va haqiqatparvar bo'lishga chaqirar edi. Dahriy tarixchilar kitoblarni kuydirgan, olimlarni o'ldirgan deb sifatlagan Qutayba ibn Muslimni Xuroson viloyatiga mana shu ma'rifatparvar, adolatparvar, xalqparvar Abdul Malik ibn Marvon voliy qilib tayinlagan edi. Siyosat tarixi va tabiatidan ma'lumki, har bir davlat boshlig'i muhim mansablarga o'ziga ham fikr odamlarni tayinlaydi.
Halife Abdulmalik ham Madinai Munavvaradagi 4 allomaning biri. İlim madaniyat jonkuyari bo'laroq o'zi kabi dunyoqarashga ega bo'lgan Qutayba ibn Muslimni Xuroson viloyatiga vali qilib tanlagan edi. Qutayba ibn Muslimning ikkinchi do'sti Abdulmalik ibn Marvonning o'g'li va merosxori undan keyingi Amirul Mu'minin Valid ibn Abdulmalik edi. Qutaybaning bu do'st haqida Bayrutdan chiqadigan Al-Munjid ensiklopediyasi mana bunday ma'lumot beradi. Tug'ilgan yili milodiy 668-yil, vafot etgan yili 715-yil. Umayyilarning ikkinchi xalifasi, uning xalifalik davrida mamlakatlar farovonlikka erishgan. Qutayba ibn Muslim yetakchiligidagi islom lashkarlari Buxoro, Samarqand, Xorazm, Farg'ona o'lkalarini, Muhammad ibn Qosim Hindistonni, Toriq ibn Ziyod esa Andalusiya, hozirgi Ispaniya va Portugaliyani bir qismini fath qilishgan. Valid ibn Abdulmalik Damashqdagi mashhur Umaviy va Quddusdagi masjidlarni ta'mirlagan. Uning davrida islom tarixidagi eng dastlabki shifoxonalar ochilib ish boshlagan. Demak, Valid ham otasi Abdulmalik kabi ma'rifat parvar bo'lgan. Shuning uchun Qutayba ibn Muslim bu ota bolaga mehr qo'yib, sadoqat bilan xizmat qilgan. Ammo milodiy 715-yilning 2-yarmida xalifa Valid vafot etib, hokimiyat uning ukasi Sulaymon qo'liga o'tganda Qutayba ibn Muslim unga xizmat qilishdan bosh tortgan. Chunki u otasi va og'asi kabi ma'rifatparvar, olim va donishmand emas. Tabiiyki, Qutayba u bilan hech bir masalada kelisha olmas edi. Undan g'azablangan Sulaymon o'sha yilning oxirida maxsus jallod yuborib, Farg'ona shahrida Qutayba ibn Muslimni va uning oilasidagi 11 kishini qatl qildirgan va keyinroq bu qilmishidan pushaymon chekkan edi. Bu voqealar xususida arab shoiri Jarir bir yaralgan Qutaybani o'ldirdilar, joni uchib ketgandan so'ng o'kindilar. Dunyodagi bu pushaymon hech narsa emas, oxiratda attang degan yomon bo'lur, deb yozgan edi. Qutayba ibn Muslimning tug'ilgan yili noma'lum. Shunday qilib to'liq ismi sharifi Amir Qutayba ibn Muslim ibn Umar, ibn Husayn, ibn Robiya, ibn Xolid, ibn Usayd al-Hayr bo'lgan. Ulug' lashkar boshi milodiy 715-yilda xalifa Sulaymon ibn Abdulmalik tarafidan o'limga buyurilgan. Alloh uning oxiratini obod qilsin. Biz O'rta Osiyo xalqlari bizga islom nurini olib kelgan Imom Qutayba ibn Muslimning haqqiga duolar qilib, faqat yaxshilik bilan yod olishgagina burchlimiz. Ha azizlar, Qutayba ibn Muslim hamda O'rta Osiyo fathiga atalgan videoyimiz nihoyasiga yetdi. Kamchilik xato bo'lsa uzr so'rayman. Agar sizda qo'shimcha ma'lumot yoki fikringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiring.